Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar. Lona variantidagi Tauriximizda manaqa chiroyli gullarni ham olib kelib qo'ydik. Bemalol kelib do'konimizdan xarid qilsangiz bo'laveradi. Lona variantini Taurixi 96 talik bo'ladi. Ichida nima narsalari bor, bitta обзор qilib beraman. Kelib do'konimizdan 950 ming so'm, 900 ming so'mdan xarid qilsangiz bo'laveradi. Xo'p, ya'ni 6 ta mayda piyolasi, 12 ta katta piyolasi, 12 ta kosasi, 12 ta 06 tarelka, ya'ni paketlangan va ochilmagan paketda bo'ladi. 6 ta 12 ta, 12 ta 07 tarelkasi, 6 ta салатница si, xo'p, to'rtburchak tarelkasi 6 ta, xo'p, 2 ta tuzdon, bokal, ya'ni bokal 6 ta, tagidagi tarelkasi ham 6 ta, choynak 2 ta, лодка tarelkasi 6 ta, osh lagani 6 ta. Jami bor hisoblasangiz, ya'ni 96 talik bo'ladi. 96 ta chiqadi 100%. Men hozir men tashlaganlarni kalkulyator qilib chiqsangiz ham bo'laveradi. Ya'ni mana bu yana qaytadan aytib o'tib ketaman. 6 ta mayda piyola, 12 ta katta piyola, 12 ta kosa, 6 ta салатница, 12 ta 06 tarelka, 12 ta 07 tarelka, to'rtburchak tarelka 6 ta, to'rtburchak, ya'ni лодка tarelka 6 ta, osh lagani 6 ta, choynak 2 ta, plyus qarang, choynakda shunaqa qilinganki, choynak plyus 2, ya'ni qopqog'ini ham hisoblashgan, shuning uchun 96 ta bo'ladi. Xo'p, 6 ta bokali, 6 ta 06 ta, ya tagiga qo'yadigan tarelkasi, 2 ta tuzdonchasi ham bor bonusiga. Ya'ni jamini bor hisoblasangiz 96 ta chiqadi. Sizdan do'konimizda kutib qolamiz, sotuvda bor. Bemalol kelib do'konimizdan xarid qilsangiz bo'laveradi.